kimyoviy reaksiya tezligi 27 yettinchi test a moddaning dastlabki miqdori 3 mol 20 sekunddan keyin uning miqdori 3 marta kamaydi agar reaksiya tezligi 1.2 mol taqsim litr minut bo'lsa idish hajmi qancha litr bo'lganligini toping 1.2 ikki minut biru mol taqsim litr konsentratsiya 1 minutda o'zgarar ekan. ya'ni reaksiya tezligi bu sekundda 60 sekund bo'ladi 1 minut ya'ni 60 sekundda 1.2 mol taqsim litr konsentratsiya o'zgaradi mol taqsim litr bizga aytyapti 20 sekund davom etdi reaksiya demak 20 sekunddan keyin uning miqdori 3 marta kamaydi deyapti 20 sekundda qancha konsentratsiya o'zgaradi reaksiyaga kirishadi a modda necha molli shuni topishimiz kerak bu proporsiyani hisoblasak agar 0.4 mol taqsim litr konsentratsiya kelib chiqadi 0.4 mol taqsim litr modda o'zgaradi 20 sekundda bu konsentratsiyada endi bizga aytyapti 3 mol modda bor edi 3 mol modda bor edi buni miqdori 3 marta kamaydi deyapti ga bo'ladigan bo'lsam agar 1 mol bo'lib qoldi 1 mol bo'lib qoldi az reaksiyaga kirishib ketdi uch moldan 1 molni ayirib tashlaydigan bo'lsam 2 molli reaksiyaga kirishib ketdi moddan. endi 2 mol modda reaksiyaga kirishdi mana shu reaksiyaga kirishgan ikki mol moddani konsentratsiyasi nol to'rt bo'lyapti ya'ni bu reaksiyaga kirishgan moddani miqdori bu esa o'shani konsentratsiyadagi qiymati modda miqdorini qanday qilib konsentratsiyaga aylantiramiz hajmga bo'lamiz albatta ikki molni x litrga bo'lsam noma'lum hajmli idish nol to'rt mol taqsim litr konsentratsiya kelib chiqishi kerak bu yerdan topishimiz mumkinki x teng besh bo'lishi kerak 5 litr bo'lish kerak demak d javob bo'ladi